Assalomu alaykum, Xorazm chorva olamini uzoq yaqindan kuzatib kelatirgan obunachilar. Bugun sizlarga egalardan arzon narxlarda, xudo xohlasa, semental, Mickey Mouse, Greenfordlarni, xudo xohlasa, sotuvga qo'yildi. Egalardan molimiz pisandli, yem ichimlari ikki odam полный pisandliga qo'rqmay beramiz deydilar og'amiz. Hozir tepadan videoni olib turibmiz. Hozir ichine kirib birgalikda ko'rsataman mollarni. Katta kichiklari, bo'ylari emlashga qarshi полный har oyda o'qil dori ko'rikdan o'tib turibdi mollarimiz. Mollarimiz yegim ichimlarida gap yo'q. O'sil po'sil kasalliklardan qo'rqmasangizlar ham bo'ladi. Oddiy o'zlarimiz местный mollarga qaraganda bular o'qil dorilar har oyda o'zi doktor ko'rigidan o'tib turibdi. Hozir yana ichine kiramiz. Birgalikda bo'ylari haqida ko'rib gaplashib o'tamiz. Yana bunda sementallarimiz bor ekan. Buni bo'ylari taxminan 1,10 atroflarida bor ekan. Kichkinalarini 22,5 milliondan deb aytib turibdi. Kattalarini yana orqa tomondan ko'rinishlari. Bu yoqda yana bir sementalimiz, yana orqa tomondan ko'rinishlari yana. Kichkinalari 22,5, kattalari 25 million odam. Kelib bemalol telefon orqali savdosini qilishlaringiz mumkin. Yana sementallarimiz. Bu yoqda bir dona Mickey Mouse bor ekan. Bu yoqda yana Greenfordlar, yana orqa tomondan ko'rinishlari. Bu yoqda semental. Yana Greenfordimiz. Greenfordimiz lekin orqa tomondan yegim ichimlarini. Orqalarini ko'rdingizlarmi, obunachilar? Mollar kichkina mol emas. Kelib, ko'rib, ustunda savdosini qilganingizni tavsiya qilaman, to'g'risi. Manzil Shavot tumanida. Yana. Mollar 100% sog'lom. Ichanda hozir yana bir nelarimiz bor ekan. Mollarimiz sal kattaroq. Ularni ham video davomini hozir qo'yib beramiz. Videomizda sal uzilish bo'ladi.